davriy sistema va davriy qonun mavzusi 3 test qaysi zarrachalar tarkibida elektronlar farqi 2 ga teng demak a javobdan boshlaymiz tahlil qilishni a javobga qaradigan bo'lsak azot -3 berilgan azot 7 element 7 element 7 ta elektron bo'ladi azot 0 bo'lgan paytda oksidlanish darajasi 0 ga teng bo'lgan paytda -3 bo'lgan paytda azot 3 ta elektronni o'ziga qabul qilib biriktirib olgan bo'lishi kerak o'shunda o'nta elektroni bo'lishi kerak azotni ho'p zarrachalar demak oksidlanish darajasi minus bo'lsa agar elektronni qo'shib olamiz oksidlanish darajasi plus bo'lsa elektronni ayirishimiz kerak chunki chiqib ketganini bildiradi nima sababdan bunday bo'ladi desanglar agar bilamizki yadro plyus zaryadlangan bo'ladi va uni atrofida aylanadigan elektronlar manfiy zaryadlangan bo'ladi yadrodagi musbat zaradlangan protonlar va elektronlari soni teng bo'lgan paytda te atom 0 yani nol bo'ladi ya'ni oksidlanish 0 nolga teng bo'ladi agar bitta elektron undan chiqib ketadigan bo'lsa faqat yadroni zaryadi ortiqcha bo'lib qoladi ya'ni plyus zaryad ortiqcha bo'lib qoladi va elektron chiqib ketgan paytda plyus zaryadga ega bo'ladi agar elektronni наоборот biriktirib oladigan bo'lsa o'ziga elektron bitta qo'shib oladigan bo'lsa manfiy bitta zaryad ortiqcha bo'lib qoladi va o'shanda atom manfiy zaryadga ega bo'ladi demak bu buyerda uchta qo'shimcha manfiy zaryadni uchta elektron hisobiga olgan va uchta elektron qo'shganimda o'nta elektron bo'ladi azotda endi fosforni ko'ramiz fosfor minus uch demak fosfor o'zi o'n beshinchi element uchta elektronni qo'sha olsa agar o'n sakkizta elektroni bo'lgan bu yerda farqi sakkizga teng demak a javob xato a variant xato ikkita bo'lmayapti farqi demak b variantga o'tamiz oltin gugurt nol va xlor minus demak oltin gugurtni elektronlari soni o'n oltinchi -e element bo'lgani uchun o'n oltiga -e teng xlorni elektronlari soni esa o'n yettinchi element bo'lgani uchun o'n yettiga teng bo'lishi kerak xlor xlor nolda lekin xlor minus turibdi bu yerda Demak, unda 17 plyus bir bo'ladi ya'ni bitta elektron ortiqchaligi hisobiga minus zaryad kelgan 18 bu yerda ko'rib turibmizki farq 2 ga teng b variantni demak qabul qilsak bo'ladi boshqa variantlarni ham tahlil qilib chiqamiz C variant alyuminiy plus. Alyuminiy 13 uchinchi -e element plus bo'lgan paytda 12 ta elektroni bo'ladi va azot minus 3. azot 7 ta, de, demak elektronga ega nol paytda 3 minus bo'lgan paytda esa uchta elektron qo'sh olish kerak demak 10 ta elektroni bor ko'rib turmizki, bunda ham demak farq 2 ga teng bo'lyapti xo'p. d variantga qaraymiz d variantga qaradigan bo'lsak kalsiy plyus ikki va xlor min xlor plyus berilgan demak xlorda 17 ta elektron bor demak bitta elektron chiqarib yuborgan bo'lsa o'n oltita qoladi kalsiy yigirmanchi element 20 yigirman ta elektron bor demak bunda 18 ta elektroni bor Xo'p. qaysi zarachalar tarkibida elektronlar farqi 2 ga teng deb so'rayapti bu yerda 3 ta javob to'g'ri kelyapti C, b va d javoblar C, b va d javoblar demak a javob to'g'ri kelmadi a demak bu yerda xato ketgan ekan ozgina chunki mana ruscha variantda ko'rib turibmiz plus uch turibdi bu yerda plus uch turibdi lekin bu yerda plyus turibdi bu yerda esa plyus besh turibdi bu yoqda esa plyusni no o'zi turibdi demak bu yerda plyus besh qolib ketgan o'zbekcha variantdagi va bu yerda uch qolib ketgan o'sha uchun s va d javoblar ham xato bo'ladi va bitta b javob to'g'ri bo'lib qoladi o'shanda demak nimadagi o'zbekcha to'plamdagi xatoliklarni ozgina kechiramiz